Shoirimiz Mirtemir tarjimasidagi quyidagi satrlar fikrimizni tasdiqlaydi. Men netay, axir kimga umid bog'lay? Qo'rqoq qullar yurtida ne baxt chog'lay? Bir yo'lchi topilmasmi sarson elga? Men izlay, men axtaray, men so'roqlay. U 1904-yilda vafot etgan. Muxtasar aytganda, Abay Qunonboyev hayoti va ijodi o'qib o'rganiladigan ulkan saboq maktabidir. Davlatimiz rahbarining joriy yili 13-martdagi buyuk qozoq shoiri va mutafakkiri Abay Qunonboyev ijodiy merosini keng o'rganish va targ'ib qilish to'g'risidagi qarori esa bunga yanada keng yo'l ochadi.